Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Surxondaryoning Termiz shahridagi Axborot texnologiyalari kollejida tahsil olgan 17 yashar qiz o'zi yashaydigan hovlidagi og'ilxonada joniga qasd qilgan. Aniqrog'i, o'zini osib qo'ygan. Bunga 18 yoshli kursdoshidan 2 oylik homilador ekani haqida xabar topishi sabab bo'lgan. Qiz bu sharmandalikka chiday olmabdi. Otasining aytishicha, qizi bilan uchrashib yurgan yigit negadir g'oyib bo'lgan. Men uydagilarga qizimni o'sha yigitnikiga olib borib qo'yishni buyurdim, dedi u. Ammo yigitning uydagilar homilador kelin ularga kerak emasligini aytib, qizimni ortga qaytarishdi. Bu holat 2 karra takrorlandi. Shundan keyin bechora qizim joniga qasd qildi. Yana marhumaning otasi aytib o'tdiki, bu masalada hali qizi hayot bo'la turib, mahalla qo'mitasi militsiyaga yordam berishlarini so'rab murojaat etgan. Ulardan 2 yoshni hech qursa ZAGSdan o'tkazib qo'yishda ko'mak so'ragan. Yordam berishmagan. Huquqni muhofaza qilish tashkilotidagilar qizini sharmanda qilgan yigitga nisbatan jinoiy ish ochishlarini talab qilgan. Bu talabi ham ado etilmagan. Ular yigit va qiz orasidagi munosabat ikkovlarining o'zaro rozi rizoligi bilan amalga oshirilganini aytishgan. Huquqni muhofaza qilish tashkiloti vakillari juda to'g'ri aytgan. Davlatimiz qonuni talabiga ko'ra, o'zaro rozi rizolik asosida yuritilgan ishqiy munosabatlar jinoyat hisoblanmaydi. Ammo mahalladagilar tomoshabin bo'lib turishmagan ekan. Bu haqda o'sha qiz yashagan mahalla faollaridan biri gapirib bergan. Uning aytishicha, yigit shu qizga uylanishni juda xohlagan, biroq ota-onasi rozi bo'lmagan. Homilador kelin kerak emas deb turib olgan. Ular ham bilishmagan. Qiz o'ylab o'tirmay joniga qasd qilib qo'yishi yetti uxlab tushlariga ham kirmagandi.